China Motors kompaniyasizga Shakman, Hova, Faav va boshqa turdagi kompaniyalar bilan hamkorlikda 100 xil turdagi maxsus texnikalarni taqdim etadi. Endilikda siz 5 tonnadan boshlab 40 tonnagacha bo'lgan furgonlar, samosvallar, vodovozlar, avtovishkalar, kranlar, musoravoz va yana ko'plab texnikalar xarid qilishingiz mumkin. China Motors hozirgi kunda O'zbekiston bo'ylab yuzlab mijozlarga ega bo'lib, xalqimiz ishonchiga kirgan. Barakali texnikalar xarid qilishga shoshiling. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. Ispaniyaning Rebellion agentligini xabar berishcha, 28-dekabr kuni Amerika Qo'shma Shtatlari o'zi uchun Ukraina nomli o'ta og'riqli va zaharli mavzuni noma'lum muddatga yopdi. Sababi Qo'shma Shtatlar 28-dekabr kuni Ukrainaga o'zini 2023-yil bo'yicha eng so'nggi yordam paketini yo'lladi. Rebellion agentligini bildirishiga ko'ra, umumiy qiymati 250 million dollar deya baholanadigan Pentagonni Kiyevga so'nggi qurollar yordam paketidan NASAMS Zenit raketa tizimlari, Stringer raketa tizimlari va HIMARS raketalari bilan birga Ukraina uchun suv va havodek zarur bo'lgan 155 mm'li shuningdek 105 mm'li snaryadlar o'rin olgan. Rebellionning yakuniy izohiga ko'ra, Ukraina 28-dekabrda Qo'shma Shtatlar unga bergan qurollar muzeylarda saqlash kerak. Boyasi Kiyev endi Washingtondan uzoq muddatgacha, to'g'riroq, Kongress tasdiqlamaguncha qurol ololmaydi. Endi Ukraina boshlash arafasida turgan 500,000 askar to'plashga xizmat qiladigan mobilizatsiya haqida qisqacha so'z yuritamiz. Militarist agentligini 28-dekabr kuni qayd qilishiga ko'ra, buni qarangki, Ukraina Oliy Radasi 500 ming kishini mobilizatsiyasiga qaratilgan qonun loyihasi har doimgiday o'ziga moslab tasdiqlamoqda. Qay tartibda degan savolga esa militarist quyidagicha javob beradi. Diqqat bilan eshiting. Militaristni bildirishiga ko'ra, Ukraina Oliy Radasi tasdiqlayotgan yangi yoppasiga mobilizatsiya to'g'risidagi qonun loyihasida Ukrainadagi rahbarlarga yangicha huquq berilgan. Unga ko'ra, frontga oddiy aholi majburiy ravishda safarbar qilinadi. Biroq rahbarlar bundan mustasno. Ya'ni Ukrainada rahbar lavozimida faoliyat yuritayotgan kishilar frontga ketish yoki bormaslikni o'zi hal qiladi. Aniqrog'i, ularda tanlash imkoniyati mavjud. Bu degani Kiyevda tabaqalanish uni qabul qilayotgan qonunlarda ham aks etadi degan gapdir. Endi G'azo sektorida topilgan Slovakiyani izi haqidagi axborotga to'xtalamiz. Isroilning Jerusalem Post agentligini xabar berishcha, 28-dekabr kuni Isroil armiyasi Tsaxal vakillari G'azo sektoridan yangi Hamasning maxfiy qurollar omborini topadi va bu yerda Tsaxal qo'lga kiritgan qurollar qolaversa, avtomobilni davlat raqami Slovakiyaga tegishli ekani tasdiqlanadi. Jerusalem Postni ma'lum etishicha, Isroil hukumati hali Slovakiyaga rasman mazkur qurollar va avtomobil davlat raqamlari bo'yicha murojaatnoma yo'llagani yo'q. Ammo shuni unutmaslik kerakki, bundan so'ng Slovakiya bilan Isroil o'rtasida aloqa iplarini ma'lum bir qismini uzilishi aniq. Boyasi Hamasga tegishli G'azo sektorini qoq markazidagi yertoladan topilgan qurollar bilan avtomobil davlat raqamlarini Slovakiyaga tegishli ekani Slovakiyani Hamas bilan yaqin hamkor ekanidan daraklik beradi. Eslatib o'tamiz, hali shu kunga qadar G'azo sektoridan Yevropa Ittifoqi davlatlarini hech biriga qarashli avtomobil davlat raqami topilgan emas. Demak, Slovakiya bu borada birinchi. Endi Qo'shma Shtatlar mudofa vaziri Lloyd Austinni dahshatli tahdidiga o'tamiz. Britaniyaning Bloomberg agentligi axborotiga ko'ra, 28-dekabr kuni Pentagon rahbari Lloyd Austin Yamanni Qizil dengizdagi hujumlari haqida to'xtalib, Amerika Qo'shma Shtatlarini Yamanga qo'shib, Suriya va Iroqqa ham yangidan urush ochishi to'g'risida xavotirli bayonot bergan. Lloyd Austinga ko'ra, nima emish, Qizil dengizda ayni paytda Isroilga yo'l olgan kemalarga faqat Yaman emas, balki Iroq, shuningdek Suriyani shiyalardan tashkil topgan guruhlari ham hujum qilmoqda va ularni hujumlari Qo'shma Shtatlarni Yamanga qo'shib, Suriya bilan Iroqda ham harbiy operatsiya o'tkazishga majbur etadi. Lloyd Austinni ogohlantirishiga ko'ra, Qizil dengizda Suriya, Iroq va Yaman guruhlari o'zini hujumkor faoliyatini to'xtatmasa, Pentagon mazkur 3 davlatga qarshi harbiy operatsiya boshlaydi va Qizil dengizda
qilishingizda nazoratni qayta tiklaydi. Lloyd Austinning gaplaridan shuni tushunish mumkinki, Qo'shma Shtatlar yangi yildan boshlab o'zini bor e'tiborini Yaqin Sharqqa qaratmoqchi va Ukraina endi uning uchun ikkinchi masala. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfolan bilan qoling. Siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.